Assalomu alaykum hammalarga. Xudo xolasa keyingi xonadonimizga ham kelib, mana ishlarimizni o'rnatib berdik. Bu yerga ham tabiiy sasna, nabruznoy yog'ochdan 5 dona eshik tayyorlab berganmiz. Deraza yo'q, faqat eshik. Xo'p, bu o'zimiz Andijonda Bog'och shamoliga eski mashina bozorida oldiga qo'yib berdik. Bismillah deb boshladik. Xo'p, kirishga zinamiz oldiga bitta chap qo'lga birinchi eshigimiz. Eni 92 ga, bo'yi 220 bo'lgan pramugalik qo'yib berdik. Eshigimizni bellarini arka qilib, guloymalarni o'zgarishadigan holatda skromniy fasonda qilib qo'yib berdik. Eshiklarimizni narishning karnizlari ham o'ziga yarasha qilib qo'yib berdik. O'lchaganimizni shu zinamizga eshigimiz xalaqit qilmasligi uchun shuni ham hisobini olib o'lchaganmiz. Chiroyli holatda o'rnatib berdik. Xo'p, bu tarafda 2 dona eshik. Buni ham o'ngga chapga qilib, kirishga o'ng bo'lish uchun zamonlarni moslab berganmiz. Xo'p, montajlari, ochib yopilishlari, xo'p. Moshina qilib qo'yilgan. Zamonlarimiz ham o'ta qalin, baquvvat zamondan qo'yilgan. Ishlarimiz ozgina chang, artib ulgurmadik. Xo'p, zamogimizni kardlari 5 talik, qimmat yaxshi zamondan qilingan. Xo'p, boshqa moshinalarimiz 3 tadan qo'yilgan, bir qanot bo'lgani uchun, baquvvat ushlab turish uchun. Xo'p, yog'ochimiz materialga keladigan bo'lsak, neabreznoy 5 yog'ochdan qilingan, shilipofiresimiz tinib, o'shanda qolgan qalinligi 4-6 sm bo'ladi bu tomoniga. 3.8, 4.2 emas, 4.6 sm bo'ladi qalinligi. Masalan, eshikni oldidan qaraganingizda bilinmaydi, uni ushlab o'lchab ko'rsanglar bilinadi. Bu yog'ochimizni qiyshayib, qayrilib yoki yoriladigan sortmi, shuning uchun narxlari sal qimmatroq chiqadi. O'rtadagi yog'ochning qalinligi ham 2.5 sm yog'ochdan qilingan. Mana hozir sizlarga ovozini eshitib ko'rasizlar. Yog'och o'ta quruq, yasalganda ham, moshina qilib yasalgan, chaklari ham tiniq holatda qilib, obnalishlarimizni ham qoqqonda tekis yopishadigan qilib berganmiz. Korobkamiz qalinligi 10 sm, bu yoqi 4.5 sm baquvvat korobkadan qilingan. Xo'p, orqa tomonlarini ham qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, eshigimiz orqa tomonlari ham putog'i yo'q, tiniq holatda bo'lgan. Zazorlari bir liniyada. Penasini ham bir xil 1 sm dan qilib, chiroyli holatda o'rnaydigan qilib, shunaqa hisobini olib o'rnatganmiz. Katta ochilmaydi. Chiroyli holatda bo'ladi. Penadan tashqari eshiklarimizni ham podves qatirib, betonlangan dubulma qoqib, baquvvat qilib, divayni ham pena, ham podves o'rnatib berganmiz. Xo'p, xuddi shu fasonda tepada ikkinchi etajda eshiklari ham bor. Xo'p. Xuddi shu fasonda qilib, bir xilda qilib o'rnatib berganmiz. Bunimiz razmeri 92 ga, bo'yi 205 bo'lgan, bez pramuli qilib qilingan. Xuddi shu holatda yana buni to'g'risida ham bor. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yasab o'rnatib berdik. Opamiz ham uyda egasi xuddi shu fasonda ish qilib bergandik, shuni yoqtirdi. Inshaalloh mana o'z yoqtirgan fasonda ranglarni bir xil qilib berdik. Zakaz berganda mana hozir ham kelib o'rnatib ham berdik. Nomerimiz 99 607 69 00 da MDF yog'och bemalol zakaz bera olasizlar. Xizmatimiz ob'yomga qarab, kelishuv dogovorimizga qarab, dastavka uстановкасini kelishgan holda beramiz. Vodiydan tashqari joyga ham bemalol telefon qila olasizlar. Kelishilgan holda bemalol qilib beramiz. Faqat sal puli alohida bo'ladi, chunki vodiyga vaqtimiz, transportimizga ko'proq vaqt ketib qoladi. Shuni hisobiga yaqin telefon qilib kelisha olamiz. Ustaxonamiz Andijon viloyati Buloqboshi tumanida. Buni o'zimiz Andijonda Bog'och shamoliga olib kelib o'rnatib berganmiz. Bemalol telefon qila olasizlar. Xudo xolasa, hammalarga inshaalloh shunaqa chiroyli eshiklar nasib qilsin qilib beramiz. Kuzatishda davom etsanglar, MDFdan yog'ochdan yana shunaqa ajoyib eshiklarimiz bor. Xudo xolasa ulardan birin-ketin qo'yib boramiz syomkalarni. Yo'qsa bemalol zakaz bera olasizlar. Rahmat, salomat bo'linglar.